Salomat jigarlarim, nima gap? Bugun sizlar bilan ikkita akkauntda promokod katta emas, o'rtacha bo'ladi. Ochib ko'ramiz hozir sizlar bilan birgalikda. Men anchadan beri o'zi kontent qilmayapman. Вообще слишком kam video chiqaryapman. O'shaning uchun like, obuna bosib tursanglar ko'proq video chiqaraman. Qani go. Mana shu 400 lardanmi 100 ber bo'pti, может 100 bersa ham voy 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 voy, бля, 88 dan o'tib ketdi, musor narsaga tushdi. 138 bermaysanmi, cho? U 360 ekan. Tavakkal jigarlar, upgrade'ga qo'yib ko'ramiz. Jak katta narsaga qo'ymaymiz. O'zi bu akkaunt umuman, ya'ni aytganda umuman keraksiz akkaunt. 35 taga qo'yamiz. Yana bitta akkauntimizda ham promokod bor hali jigarlar. Internet yaxshi ishlamayapti, что-то, блядь. Shunga qo'yib ko'ramiz. Qani 33% go. O'xshaydimikan? Hali bir tikib 100 oldim men jigarlar, bir tikib 100. Mana brat bir tikib 900 oldim. Tak. Ну, yes. O'xshadi, o'xshadi jigarlar. Endi 35 sotamiz-da. Internet sekin ishlayapti. Brat taniydiganlar bo'lsa like bosib qo'yinglar. Qaysi keysdan ochamiz desanglar, men ko'p ochyapman, juda ko'p plyus beryapti. Kecha реально aytsam, maktabda ochdim, maktabda o'tirib zerikib ketdim. Bulduruq o'ynagim kelib, mana shu keysdan, именно mana shu keysdan ochdim. Только plyus beryapti-da, jigarlar, 120, 130 shunaqa qilib только plyus beryapti. Axuyet, просто hozir maqtaganimga ja o'zidan ketib qoldi. Maqtamaman dedi. Mayli, maqtamayman. Ko'tagan. Endi 9 tani tavakkal qilamiz-da. Endi bu safar kattaroq narsaga sakraymiz. 9 tani 900 ga qo'ysammikin? Nima deysizlar jigarlar? 9 tani 900 taga qo'yamiz. 900. 9000 bo'lib ketdi. O, bля. 902 lik narsaga qo'yamiz. 1% shans. Ya, jigarlar. 1% shans degani уже xato degan. 450 taga o'xshab qolar balkim. Necha foiz bo'lar? 1%, 2% bo'lar. Qani go. O'xshab qolsa pizdes, atak. Вообще bomba bo'lar. 450 bittali narsaga 969 ni qo'ydik. No, o'xshamadi jigarlar. 100% da bu, chunki juda sekin yurdi. Tepa-teng yurganda-yu, mayli. 0.69 ni qo'yamizmi? 0.69 yo'q, 0.46 ekan. 46. Давай jigarlar, 500 ga qo'yamiz. 544 ga qo'yamiz. 150 tani mana 416 ga qo'yamiz. Kalaku. Men yozuv M416, bu yoqda rasm karyak. Nima bu jigarlar? Na. 100 ga qo'yamiz. 500lik KPZ ga qo'yib yubormoqchiman. Man 100 deyapman. Albayo'q. Internet слабый. Давай bosdik. Go. Tushmadi. Necha, yana bitta akkauntimiz ham bor bizni. Xo'sh, yana bitta akkauntda atak 55 talik Jack Worobi degan case. Xo'sh. Muncha bu video cho'zilib ketyapti. Tushunmayman. Qo'ya olamiz. Xo'p, case'lar bo'limiga o'tamiz. Akkauntga ham kirdi. Jigarlar bo'lpasdi. Eng kamida yo'q deganda bir 30 ga ko'tarib olishim kerak. Bu videoda emas, endi bu video, mana shu videoda bo'lib qolsa, tak pizdes. Cho'tki bo'lardi. Mana Jack Warobi, kapitan Jack Warobi degan. Ana bitta yuqori hafta o'tkazamiz. Yuqori hafta mana bu narsalar. Knife mash, knife tushib qolsa pizdes, bir chatga tak mifik yetardi. Okey, shaxsiy kabinetda ham balans bor, jigarlar, mana bunday qilib, mana bundan chiqaramiz. Qani bismillah deb bitta ochamiz. Go. Bitta beraverman shulardan. Men ham xursand bo'lay. Sen bankrot bo'l, men xursand bo'lay. Borana mana shuni ber. Mana shuni statrekini ber. Bo'pti. Roziman. Lekin men bilan ham berma. Men buni statrekini ham berma. Men bilan statrekini bersang ber. Ochiladimi ekan bu? Qaytadan ochib ko'ramiz bitta. Bo'lmasa yangilab ochib ko'ramiz. Yangilab olamiz bitta. Mana shulardan tushib qolardi-da hozir ochilganda. Shu bu guldirib ham his qilyapti-da. Hozir ochilsa kattaroq narsa tushib qoladi bunga deb, shuning uchun buldirib ochilmadi hozir case. Buldirib men minusga kirib ketaman deb ochib bermadi menga case'imni. Ko'tlik qildi. Yuqori hafga o'tkazamiz. Qani go. Endi ochilmasa kerak. Ber, 100 ber, man 400 ber, Yo, блядь. Ya onasini yemsin. Eng pastli narsa bitta dona turibdi 12. Bitta dona jigarlar, yebay. Axuyet просто. O'tganda ham normalniy narsa edi-da. Undan ko'ra normalniroq narsa edi. Man 16 edi. Yebay, 12 ham beraman. Keskiga o'tamiz. Keskida 100 balans bor jigarlar. 112 bo'ldi. Qaranglar, 12 tani bitta men riskovat qilib ko'rmoqchiman. Hop. Bittani tikamiz, qaranglar. Ataga o'xshab bersa biznes bo'ladi. Bittani biza nechiga? Может 60 ga qo'yaylik. 6%, 7% shans bo'ladi. Yo'q deganda. Yo'q deganda 6% yoki 1% shans. Bosamiz va 92 balans qoldi. Axuyet o'xshadimi? Yo'q. Upgrade bir marta o'xshagandan keyin ko'p ham o'xshaolmaydi. PUBG'ga o'tamiz. 92. Bo'lsa, xo'sh. Давайте biz bitta скуф ochib ko'raylik. Скуф ga mehrim ketdi deb qoling. Скуф ochgim kelib qoldi hozir o'zidan o'zi. Nimagadir скуф ni yomon ko'rib qolgandim o'zi. Qandaydir qilib скуф ochgim kelib qoldi. O'rtacha xavfga o'tkazsammikin? Yo'q, yuqori xavfga o'tkazamiz. Давайте, jigar. Jigar. To'g'ri uradigan joyi, lekin bitta berib yubor. Voy, бля. Ikkita пиздец narsalarni o'rtasida to'xtab oladi-da bu haromiy. Endi jigarlar, video ham 11 minut bo'lib qolibdi уже. 61 balansimiz qoldi lekin bizni. Jigarlar, qaranglar-da. Hozir bitta katta risk qilmoqchiman men. Nima desanglar, men hammasini upgrade'ga tiqmoqchi edim, lekin video qiziqarli bo'lmay qoladi. Makima ochaman, Tanjiro Makima. Kichik xavfda turgan bo'lsa, yuqori xavfga o'tkazamiz. O'rtacha xavf, kichik xavf, yuqori xavf. Qani go endi. Bitta mana ikkala mifikdan bittasini давайте baribir брат. Pastlik qilmasdan, блин, 15 lik narsa, нихуя себе, 15. Nima qilaman men 15 da? Chuchib yubormaysan, PUBG, бля, buldirib past deb yozganga pizdes. Like bosib beraman. 150 ga qo'yamiz 15. O'xshasa o'xshamasa menga qiziq emas degan. Menga вообще qizig'i yo'q. Похуй menga. Go, qani o'xshasa o'xshamasa menga umuman qiziq emas. O'xshamadi, o'xshamadi, o'xshamadi. Banot, блядь. Buldirib ko'r deb yozib qo'yinglar. Блядь, 289 qoldi. 2 tikilib ketdi, блядь. 089 da endi buyunamni yetqamanmi? 089 похуй это. Это похуй, menga вообще это qiziq. 89 qo'yaman. Upgrade ham o'zi buldirib ham вообще-то ko'p. Tan olish kerak endi, buldirib ham tan olmaydi, bilaman. O'chiramiz uni. Давай, qani. O'xshab qolish shansi bor edi. No, jigarlar, bu buldirib ko'p, azaldan ko'p bo'lib kelgan. Qaranglar, Telegram kanalim просто bomba promokodlar tashlayman. Har kuni 99 talik, 59 talik, 55 taliklar tashlayman-da. Jigarlar, men nikim Esonboyev PUBG deb yozsanglar, mana poisk borman bitta. Esonboyev PUBG deb yozasizlar, mani kanalim chiqib keladi. Kirasizlar, obuna bo'lasizlar, keyin pin qilib qo'ysanglar, har kuni 55 talik, 99 talik promokodlar tashlayman jigarlar. O'tib obuna bo'lib qo'yib, esdan chiqmasin, keyin YouTube'da ham jigarlar 500 taga ozgina qoldi. Aktiv bomba qilib 500 ta qilib yuboringlar jigarlar. Mana buni qaranglar. 433 ta ozgina qoldi 500 taga. Obuna bo'lib qo'yinglar, haddushi. Mana bu videolarga like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar hammasiga jigarlar. Aktiv bomba qilib beringlar shu hafta ichi. Men sizlarga pizdes konkurs qilib beraman. Короче, hammanglarga xayr jigarlar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Esonboyev PUBG bu. Jigarlar, sog' bo'lasizlar.